Assalomu alaykum, aziz hamyurtlar. Toshkent avtovokzalidan Yekaterinburg направления si bo'yicha chiqib ketadigan reys va avtobuslarimizni komfort holatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Profilimiz ichlariga kirsanglar, to'liq ma'lumotlarimiz mavjud. Videolarimizni ko'rib tomosha qilishinglar mumkin. Yekaterinburg, Chelyabinsk, Tumen, Tobolsk, Xanti-Mansisk shaharlariga ketmoqchi bo'lsanglar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Toshkent avtovokzali Sobir Rahimovdan davlat reys va avtobuslar yuradigan perronda turibmiz. Ko'rib turganlaringiz, shunaqangi komfort avtobuslarimiz mavjud. Davlat reys va avtobuslari biletinglar bilan o'z место larga, o'z manzilinglarga bemalol, bexavotir yetib olishinglar mumkin. Bu avtobuslarimiz yo'llariga ham javob beradi. 2025 yilga yangi kirgan avtobuslarimiz kulerlari bor, зарядчик lari bor, issiq kofelar damlab, oyoqlardan sovuq o'tmasdan без проблема ketishinglar mumkin. Sizlar dokumentinglarga javob bersanglar bo'ldi, biz yo'lga javob beramiz inshaalloh. Aziz hamyurtlar, Toshkent avtovokzalidan yuramiz, ko'rib turganlaringizdek bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Telefon qilsanglar, joylarni bron qilib beramiz. Aldanib qolish yo'q faqat, jigarlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk, подписка ni unutmanglar. Mehnatimiz shu bilinadi endi.